G'usl qilishni o'rganamiz. G'usl har bir balog'atga yetgan kishiga farz amal hisoblanadi. Hozirgi kunda ko'pchilik balog'atga yetganlar, hatto uylanganlar ham g'usl qilishni bilmasligi achinarli holat. G'uslni farzlarini bilmasdan inson qancha cho'milmasin, baribir poklanmaydi. Er-xotin yaqinligidan keyin, tushda ehtilom bo'lgandan keyin va ayollar oy kunidan keyin g'usl qilishi vojib, ya'ni lozim bo'ladi. G'uslning 3 ta farz bor. Birinchisi og'izni yuvmoq, ikkinchisi burunni chayqamoq, uchinchisi badanning hamma joyiga suv yetkazmoq. Keling, g'uslni farz va sunnatlari bilan mukammal o'rganib chiqamiz. G'usl qilishni niyat qilgan odam avvalo a'uzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim deb poklanishni niyat qiladi. Keyin ikki qo'lini yuvadi. Keyin avratlarini yuvadi. Badanida najosat bo'lsa yuvib tashlaydi. So'ngra xuddi namozda qilganidek tahorat oladi. Bunda og'iz va burunni mubolag'a bilan chayqaydi. Suv to'planadigan joy bo'lsa oyoqlarini keyin yuvadi. So'ngra boshiga suv qo'yib ishqab yuvadi. Badaniga 3 marta, avval o'ng yelkasidan, keyin chap yelkasiga suv qo'yadi. Qo'li bilan badanni ishqaydi. G'uslning oxirida boshqa tarafga o'tib oyoqlarini yuvadi. Agar suv to'planmaydigan joy bo'lsa, o'sha joyda yuvsa ham bo'laveradi.